Почти nima? Miyangizni havoyingizga siz menga qarang. Gap ko'paytirma, telefonni narxlama. Adashib qolmaysiz. Mabodo betlarda To'g'ri keldim. Qayerdaligingni bilasizmi o'zi? Medikda emassan sen Gap hozir. ko'paytirma. Fanta, fanta, yo'q bu yoqda. Hozir говорю, клиент всегда прав kodi necha buni? 4.0. 4.0. Bunaqa kislorodlarni kim bergan sizga? Ha? 78 kam? 256 talik LL коробка dokumenti bormi? Chiroyli kelish kerak edi unda. Menga qarang, necha pul bu? 600 dollarmi? 600 dollarmi? Yo'q, o'zing bilanmi? Ha? O'zing narxini telefonga qo'yasan, 600. 600 dollarga o'zing bilan ham qimmatsan. 300 dollarga olaman telefoningizni, qalay tushundingiz? Ha. 307 man fondiga o'tkazasan. Qo'lingizdagi nima bu? Chetkami bu? Oh, vorzakun. O'g'rimisiz siz, qayerda o'tirib chiqqansiz o'zi? Ha? To'g'ri keladimi? Mahalla qayerda? 600 to'g'ri keladi. Mahalla qayerda? Sebzordami? 600 ga qimmat lekin. Sebzarskiy 350 ga olaman. To'g'ri kelmaydi lekin. 350 ga olaman. Коробка dokumenti bor, to'g'rimi? Cho'sib qo'ydim. Qo'lingda qanaqa telefon turganini. Mayli, yaxshi qiz, xohlaganingizni gaplashavering. Siz bilan unaqa, siz ojizasiz, siz bilan men bunaqa gaplashmayman. 400 dollarga o'tadimi? Lekin menga u yog'i qimmat. 400 ming. 600 dan kami yo'qmi? Yo'q, разговор yo'q, mayli, opamisiz, kuyov, buvimisan, kelinimisan, 600 dan kami yo'qmi? Turishingga qarab kelishtirib beraman deyapman. Bo'ldi, kelishtirib ber, bo'ldi, bir kambag'al bolaman, 450 ga ber, bo'ldi, o'tadi menga. O'tadimi 450 ga, undan oyog'i qimmat. Bor, bunaqa muomalangni borib xohlagan odamingga sotib chiq. Давай. Ma, telefoning. 450 ga baraka. Rozimisan 450 ga? Ha, yo'g'i. Bo'ldi.